Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun Wi-Fi routerning xavfsizlik tizimi haqida gaplashamiz. Albatta, bu mavzumiz ikki qismga ajratiladi. Birinchisi boshlang'ich bo'ladi, ikkinchisi boshlang'ich deganda o'rtacharoq bo'ladi xavfsizlik tizimi. Ikkinchisi esa maksimal darajada Wi-Fi routerni o'zini o'zi himoya qiladi. Agarda siz hozirgi videoda ko'rsatadigan barcha so'zlamalarni to'g'ri bajarsangiz, sizde Wi-Fi 99 bütün yüzden 99 faiz himoya qilinadi. Ano hackerler gelse 0 bütün yüzden 1 faiz imkoniyat bo'ladi. Sababi endi hozirgi vaqtda rivojlanib bormoqdamiz. O'shanda kimdir mana shu Wi-Fi routerni buzish uchun mukammal dastur yaratib qolishi mumkin. O'zi yaratilgan dasturlar ham bor, faqat u pulga sotilganligi uchun ko'pchilik xarid qilishmaydi. Albatta shuni ta'kidlab o'tishim kerakki, birovni Wi-Fi'ni buzib, undan foydalanish harom hisoblanadi, chunki bu o'g'irlikka kiradi. Albatta, yaxshi ish emas. Endi biz Wi-Fi'mizni qanday himoya qilishni o'rganamiz. Buning uchun albatta IP adresi dastlab kiritiladi. 192.168.1.1. So'ngra username va passwordga user deb kiritiladi. Passwordga ham user deb kiritiladi. User. Sonra login qilinadi. Biz albatta wireless bo'limiga o'tamiz. Bu yerda boshlang'ich birinchi qismni o'rganamiz. Ya'ni boshlang'ich xavfsizlik tizimiga nimalar kiradi? Dastlab agarda sizdagi holat bo'yicha xuddi shunaqa holat bo'lsa, birinchi navbatda WPA personal ya'ni security modni xuddi shunaqa holatga o'tkazasiz. Ikkinchi qiladigan ishimiz esa buni xavfsizlik tizimi bo'yicha, ya'ni qaysi xavfsizlik tizimini tanlamoqchisiz? WPA only yoki WPA 2 only ni tanlashimiz mumkin. Yoki avtomatik tarzda himoya qilishni yoqishimiz mumkin. Uni albatta juda katta farq qiladigan joyi yo'q. Mayli, oxirgi xavfsizlik tizimlaridan bo'lganligi uchun WPA 2 ni tanlay qolamiz. So'ngra bu yerdan show password qilsangiz, qanaqa parol o'rnatganligingizni ko'rishingiz mumkin. O'chirib tashlaymiz parolni. Endi albatta o'ylashimiz mumkinki, qanaqa parol kiritsam juda kuchli himoya qiladi, maksimal darajada himoya qiladigan parol quyidagicha bo'ladi: katta harf ishtirok etgan, kichkina harf ishtirok etgan, raqam va xohlagan biror bir belgidan foydalanishingiz mumkin. Endi o'shani kiritamiz. Katta harfda i yozamiz. I kichkina harfda n in box deb so'z yozamiz va endi raqamga qanaqa raqam kiritsak bo'ladi? Misol uchun 789. Endi belgiga 2ta 3ta belgi kiritsangiz ham bo'ladi. Xohlaganingizcha raqam, xohlaganingizcha belgi kiritsangiz bo'ladi. Lekin 8tadan kam bo'lmasligi kerak. Ya'ni bu boshlang'ich xavfsizlik tizimi haqida men video tayyorlaganman. O'sha videoni ko'rsangiz, juda ko'proq ma'lumotga ega bo'lasiz. Quyidagi belgilarni kiritdik va quyidagicha to'g'rilab chiqdik. Va bu bo'limda barchasi boshlang'ich bo'lganligi uchun bu bo'limni deyarli tugatdik desek ham bo'ladi. Boshlang'ich bo'lim tugadi. So'ngra apply settings qilinadi va shu kiritgan parolingiz saqlanib bo'ladi, saqlab oladi va kiritgan xavfsizlik tizimingiz ham xuddi o'shanday xavfsizlik tizim bo'yicha himoya qilib boshlaydi. Endi o'rtacha tizimga o'tadigan bo'lsak, hide wireless network. Bu tizim ham juda yaxshi hisoblanadi, chunki Wi-Fi'ni yashirib qo'yadi. Ya'ni SSID bo'yicha bizaniki hozir inbox deb ko'rinib turgan bo'lsa, o'sha inbox yozug'i ko'rinmaydi. Bu bo'yicha hide wireless bo'yicha alohida bitta video tayyorlangan, o'shani ko'rsangiz, mukammal darajada mana shu Wi-Fi yashirish haqida o'rganib olishingiz mumkin bo'ladi. Keyingisi endi keyingi xavfsizlik tizimimizni ko'radigan bo'lsak, Wi-Fi Protect Setup bo'limiga o'tamiz.
Va bu yerda agarda sizda bu yo'q holati bo'lsa, o'chirib qo'yishni maslahat berardim. Albatta, buni o'chirib qo'yishlik kerak. Agarda bu holat yoqib turadigan bo'lsa, oddiy mana bu internetda turgan, tekin turgan Wi-Fi buzadigan hacker dasturlar ham buzib qo'yishi hech gap emas. Shuning uchun bu o'zi WPS boshqa narsada foydalaniladi, lekin bu yoqib qolganda Wi-Fi'ning xavfsizlik tizimi pasayib ketadi. Shuning uchun buni o'chirib qo'yganlik afzalroq. Albatta, o'chirganimizdan so'ng save settings qilamiz. So'ngra endi oxirgisi, ya'ni MAC adres bo'yicha bloklash. Endi siz bilasiz kim buzganini, o'shani MAC adresini ham bilasiz. O'sha MAC adresini bloklab qo'yadigan bo'lsangiz, buzib kirish imkoniyati bo'ladi. Lekin sizning Wi-Fi'ingizdan foydalana olmaydi. Ba'zi agarda telefoni yaxshiroq rusumda telefon bo'lsa, buzib kirish imkoniyati albatta bo'ladi. Kiradi ham. Lekin sizni Wi-Fi'ingizdan foydalana olmasligiga aniq. Chunki unaqa deyotganligimning sababi, hattoki buni buzmasdan ham oddiy siz uni parolini bersangiz va qanaqa kirish yo'lini ko'rsatsangiz ham, u kirgan taqdirda ham MAC adres orqali bloklangan bo'lsa, u baribir internetdan foydalana olmaydi. Unda internet ishlayapti deb ko'rsatadi, lekin o'zi aslida ishlamayotgan bo'ladi. Bu MAC filterdan foydalanish uchun alohida video tayyorlangan. O'sha videoni ko'rsangiz, to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz. MAC filterdan o'zingiz bemalol foydalana oladigan bo'lasiz. Chunki MAC filterda ko'p ish bajarsa bo'ladi. Kimnidir bloklab qo'yish mumkin yoki o'zingiz oilangizdagilarni o'zingizni kiritib yoki ishxonada bo'lsa shu ishxonada foydalanuvchilarni kiritish yoki qayerdadir muassasada bo'lsa o'sha foydalanuvchilarni kiritib qolganlarga ruxsat bermaydigan qilib qo'yish ham iloji bor. Uni barchasini quyidagi videoda batafsil o'rganib olasiz. Endi keyingi xavfsizlikni oshirish uchun xizmat qiladigan bo'limlardan bittasi sistemga o'tamiz va bu yerda bu bo'limda ko'rishimiz mumkinki, oxirisida firmware update. Bu xuddi telefon o'zini o'zi update qiladi, xuddi o'shanga o'xshashroq bo'ladi, versiyasi ko'tariladi. Buni versiyasi 2009 yil 25 may 2'den 56 daqiqa o'tganda yangilangan ekan. Xuddi o'shani yangilash telefon versiyasini ko'tarish, ya'ni yangilashga o'xshaydi. Mana ko'rishimiz mumkin, bu firmware versiyasini keyin qachon qilingan sanasini ko'rishimiz mumkin albatta. Albatta, sizda savol tug'iladi. Firmware update qanday yangilashimiz mumkin yoki qanday ko'tarishimiz mumkin? Albatta, bu Skrytel kompaniyasi chiqarmagan bunga, ya'ni Inbox Japan J74 men internetdan qidirib ko'rdim, albatta topa olmadim. Agarda siz uni internetdan topolsangiz, kommentariyada o'sha linkda qoldirishda iltimos qilardim. Albatta, men uni olib description'ga kiritib qo'yardim. Va shu orqali boshqalar ham o'shani update qilish imkoniyati bo'lardi. Ishonamanki, albatta mana shularni barchasini bajarsak, xuddi o'sha ko'rsatganimdek bajariladigan bo'lsa, hech qaysi hacker buni buza olmaydi degan umiddaman. Chunki ularda yuqorida ta'kidlab o'tganimdek 0,1% imkoniyati bo'ladi. Albatta, yangi ma'lumotga ega bo'lsam, xavfsizlik tizimi bo'yicha yoki boshqa biror bir ma'lumotga ega bo'lsam, albatta sizlar bilan ulashishga harakat qilaman. Hozircha xayr, salomat bo'ling.